Bugun bozor anchagina qiziydimi deyman. Novvoslarni вообще zo'r zo'r gigantlari tushgan ekan. Hozir реальный bozorda mana shu ho'kizchani novvosi, ya'ni savdosi taroziga o'lchab olishga 63 ming so'mdan berilmay turibdi. Hozir egasi bilan bir qator ma'lumotlar olamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hammaga, kanalimiz obunachilari, YouTube tomoshabinlari. Nasib bo'lsa, bugun haftaning seshanba kuni bilan videolarimizni Samarqand viloyati Paxtachi tumani Kalin seshanba mol bozoridan boshlab qo'ya qoldik. Videolarni qo'llab-quvvatlash maqsadida bir donadan layk bosib, do'stlaringizga borib, подписка qilishingizlar nasib bo'lsa, juda ham bo'lamiz. Sekingina bo'lmasam, bugun videomiz anchagina qiziqarli bo'ladi. Videolarimizni boshlaymiz. Aka, o'tayli, aka, o'tayli, o'tayli. Qo'shinglar. Aka, nechi pul ketdi bu? Bu Tarozigami? 60dan o'lchanyapti, tarozi. 60 ming so'mdan o'lchab olishga, taroziga ham bitta ko'ramiz mana shuni. Tonnalik nasib bo'lsa buqalar bugun anchagina siyroq ekan lekin. Buqalarni zo'r. Yo'q, mana. Mol anchagina tushgan deyapti, bir ko'ramiz endi hozircha. O anchagina sho'x ekan lekin. Gap bo'lishi mumkin emas. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz Sahrodagi Bo'ron kanalining obunachilari. Akajon, qancha ketdi bu? 15 million so'mga baraka bo'pti mana. Zo'r. Nasib bo'lsa, bugun haftaning seshanba kuni bilan Samarqand viloyati Paxtachi tumani Kalin seshanba mol bozoriga tashrif buyurganmiz. Mana shu buqani hozir ko'ramiz, layk bosib qo'llab-quvvatlab tursangizlar, bundan qiziqarli videolar bo'ladi nasib bo'lsa. Qani, taroziga 60 ming so'mdan o'lchab olishga necha kilo go'sht qiladi deb o'ylaysiz? Bozorni boshiga ko'taryapti lekin. Voy, Yes. Mana buni qarang, mana buni. Mashalloh. Hammamizga nasib bo'lsin shunaqa buqalarni boqish. Bir gap bo'lishi mumkin emas. Bu ham hozir navbatda turibdi, ko'ramiz hozir. 4 500 497 499 500 kilo ekan shu atrofida. Mana bu ham tonna keladi ekan mana. Hisob kitobini olaylikchi bitta. 500 kiloni ham 495 ham deylik. 60 ming so'mdan qanchaga keladi? Qancha? Salkam 1 tonna. 900 aka, nechi bilan oldinglar buni? 937 937 kilo. Aka, qanchadan bo'ldi bu? Qanchadan keldi aka bu? Kiloga? 112 mingdan so'yishga. 150 12 mingdan so'yishga. 112 ming so'mdan so'yib olishga maniki. Necha kilo go'sht qiladi deb o'ylaysizlar? Gap bo'lishi mumkin emas maniki. Buqani haqiqatda zo'ri giganti tushdi mana bozorga. 940 desak ham xo'p. Necha kilo go'sht qiladi? Agar 60 ga 40 bo'lsa agar yo 70 ga 40 beramikan? Qassob akalarimiz yozdilarchi, necha kilo go'sht qiladi? Xo'p. Oldingisini bitta hisob kitobini ko'ramiz. Qancha edi? 495 kilo ko'paytiramiz. 60 ming so'mdan. Qancha bo'ladi shunda? 29 million 700 ming so'mga oldingisi baraka bo'lgan. Hop, bunisichi? Yeb. Tak. Necha kilo hisoblaymiz? 700 kilo qilib qilarlarmi? 700 kilo. 700 kilo qilganda ham ko'paytiramiz. 12 ming so'mdan. 78 million 400 ming bo'lar agar 700 kilo go'sht qilsa, boyagi chiqib ketgan buqamiz. Zo'r. Aka, taroziga necha puldan ketdi bu? Qanchadan ketdi aka? Kiloga 374 kilo. 374. Qanchaga oldingizlar? Men beraman, tortuv. Qanchaga oldingizlar? Gapirish kerak. Mayli. Дальше davom etamiz bo'lmasa. Bozor qizigandan qizyapti lekin. Aka, qanchadan oldingizlar buni? 300. Ha, buyoqqa o'tdi. Oyog'i tegib qoldi. 305. Nechi puldan ketdi aka bu? Aka, qanchaga oldingiz? Aka. 22 millionga baraka bo'ldi. 22 million so'mga baraka bo'ldi. 305 kilo keldi. Aka, buni ishi bilan oldingiz mana. O'lchab ko'ryapsiz kilosi. Ha. Yo, sotib oldingizmi? Yo'q, aka, kilosi ko'ring. Ha, просто так, ha. 395. 395. Zo'r. 395. Aka, oyoqlaymi, kilogami? Kiloga. Nechi puldan oldingiz? 63 mingdan. 63 mingdan oldim. 620. Skitkasi bormi? Yo'q. Yo'q. 629. 29. 629 mana. 63 ming so'mdan. Mana kilo. 63 mingdan. 620. 28. Sor. Farq bo'ldi. Farq. 629. Siz mashina. Ha, man. Bo'ldi, qayta. Mana. 39 million 627 ming so'm. Va, jonivor. 39 million 627 ming. 39 million 600 ming ham deylik, mana. Aka, qancha ketdi bu? 12 millionga oldim. 285 ta. Zo'r, barakasini bersin mana. Bugun taroziga bosib, taroziga narxlarni. Mana shu 17 million so'mga bozorda olindi. Kilosini ko'ramiz hozir. 390 mi endi? 390 kilo chiqdi. Hop, bir qator bozordagi buqalar narxlarini aylanib chiqaylikchi. Qanaqa bo'lyapti narxlar? Bir qator hozir ko'rib chiqamiz nasib bo'lsa mana. Egasi bor borlardan video qilamiz. Orqasi keng, haqiqatda baquvvat, zo'rlari, sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. E'tibordan yaxshi mana go'shtga to'lgan variantlardan bor ekan. Aka, kimdan ekan bu? Kimdan bu? Bu sizdan, ha? Qancha so'rayapsiz buni? Buni taroziga 64 dan so'rayapti. 64 mingdan taroziga o'lchab olishgan. Hali o'lchab ko'rmadingizlar. Qancha chiqdi? 665 kilo. 665 kilo go'sht qildi mana aka. Nima edi? Tirik vazniga chiqdi. Orqa tomonlarni bitta kengligini ko'ring, mashalloh. 43 million so'm oyoqlaygan. 43 million so'm oyoqlay so'rashgan. Yoshlarni nima deymiz? 2 dan oshdan 2 yosh bo'ldi. 2 yosh bo'ldi. 4 kurakmi? 2 kurakmi? Tish endi buzdi. Tish endi buzdi, 2 kurak bo'ldi. Mana, zo'r. Yeb ichishi, sog'lig'i garantiyasi bilan. Bu qanday deymiz aka, zotini endi o'zimiz mesniga chatishtirdingizmi? Mesnilardan. Yaxshi. Aka, nomer aytamizmi? Sotamiz ha bozorda. Yaxshi aka. Bo'ladi. Zo'r, nasib qilsin hammamizga mana shunaqa degan buqalarni sotish. Keyingilariga mana aka. Adashmasam mana shuni o'lchovi bo'ldi. Bozorda kameraga ham tushdingiz aka. 940 kilomidi qancha qildi? 900 kilodan ziyod qildi lekin ancha. 112 ming so'mdan o'lchab olishga qilingan buqa adashmasam mana. Go'sht so'yiladi, o'lchab olishga 112 ming so'mdan chiqadi mana. Mana. Akalar, kimdan bu endi? Yo'q, bu sherigim ekan adashmasam. Aka, sizdanmi bu? Buni boyagi o'lchangan buqa emasmi? Ha, shunda. Shunda, ha, shved. 940 necha chiqdi? 945 chiqdimi adashmasam. Nima запись da bor edi hozir esimdan chiqdi. Zo'r, mashalloh. Shunda yana eng katta bozordagi buqa. Salkam 1 tonna живой вес ga. Gap bo'lishi mumkin emas. Bo'yingiz necha? Siz 1,70 dan ziyodsiz-da, bu lekin 1,70 chiqadi mana. Orqalariga yomon havas ketdi, qarang. Mashalloh. Odam bilan sog'liq qiling, odam bilan. Ha, o'zingiz bilan olib qo'ydim hozir. Mana shu. Assalomu alaykum, hormangizlar. Aka, qanchaga savdo bor bu? 64 taroziga so'rayapti. Taroziga 64 ming so'mdan живой вес ga o'lchab olishgan. Bermadingizlar, ha? Tortib ko'rdingizmi? Necha kilo qildi? 810 kilo. 810 kilo. Rekordni yangilabdi-da u, ha, orqadagi. Zo'r. Mana aka. Nomer aytamizmi aka, qassob akalarimiz aloqaga chiqadi. Nomer bormi aka? Shef, nomer ayting. Assalomu alaykum. Nomer 93lik 319 30 78. Bozorda mollar haqiqatdan ham ko'p, lekin bugun o'tgan haftaga qaraganda ham mol anchagina ko'p tushgan. Savdolar ham jonli bo'lib turibdi. Mana shu ko'rib turgan o'ttiz o'zi ham 35 millionga baho qo'yilyapti. Qancha savdoni ko'rdi aka? 31 million 500 qilyapti, 31 million shunday. 31 Ha, million mana odam tillo shu. 31 million 500 gacha ko'tardi. Shunday, ha. Nomer aytamizmi? Savdosi bor ekan. Nomeringiz? Nomerim aka 93lik. 93lik 532 532 28 68. 28 68 kelishib gaplashaveramiz. Narpay charxinga. Narpay charximdan. Zo'r akajonlar, mana aka. Ha, jiyan, o'zing boqqanmisan? Молодец. Orqa tomonlarni bitta ko'rsatib qo'yay. Mollar haqiqatda ko'p. Ikkinchi qismni alohida qilamiz nasib bo'lsa. Kuzatishda davom. Aka, qancha olib ketdi bu? 8 million 700 ga oldingizlar. Zo'r, barakasini bersin, g'unojincha. 8 million 700 ga ketdi. Ha, bu orqa tomonlar. Ikkinchi qismda boshlaymiz. Поддержка qilganiga kattakon rahmat. Bundan ham qiziqarli roliklar faqatgina bizada bo'ladi. Obuna bo'lib qo'ying. Bozorni ko'ray deb o'tiribman. Ko'rdingmi bozorni? Bozor qanday ekan? Bozor qanday ekan? Bular o'ylaydi, biz birdan moldan shuncha tovuq yeydi deb o'ylaydi. Mana tovuqni qarang, itni qarang aka bozor. Barakam berasanmi 35 ga? Qara, yana kam deydi. Kam Shu bo'ladi. 37 berdi, 35 beraman, tamom, ber. Ber. Ha. Rozimisan? Bermaydi. Akamni ham ovora qildik xudoy. Mana akalar, narx-navolar shunaqa. Samarqand paxtachi Kareli mol bozori. Yurakchani qizartirib, подписка tashlab qo'yavering. Oh, smetalli zo'r. Aka, nechi puldan ketdi bu? Necha pullar ekan? To'rtta To'rttalasi bir joyga 123 million so'm. Yana ikkita sherigi bor ekan buni. To'rttalasi bir joyga 123 million so'm. Mana aka sheriklari. 123 millionga baraka bo'ldi. Bo'ylari taxminan 1,25 dan 1,30 gacha kelib qoladi mana. Zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. Aka, nechi pulga sotildi bu? Qanchaga sotildi? 36 million so'mga barakasi bo'lib chiqib ketyapti mana. Ya gap bo'lishi mumkin emas mana. Zo'r, hammaga alangalik assalomu alaykum. Buqa bozorida ikkinchi qismini gurillatib boshladik, xudo xolasa. Like bilan поддержка qilasizlar. Samarqandni Paxtachi tumani Kalin seshanba Chuqurmol bozoridan 27 yanvar 2026 yil sanasi ikkinchi qismni boshladik, xudo xolasa. Yaqinroq joylashib oling, ekranga bundan ham qiziqarli narx-navolar bo'ladi. 25 million bersin. Bundan da qiziqarli mollar nasib bo'lsa ko'ramiz. Qancha so'radingiz? 25 million so'rayapti. 25 millionga manaki realniy bozorda savdosi ham turibdi. Aka, nima deymiz? Kammi? Kam bo'ladimi? 25 million so'mga mana. Hozir baraka topaymi aka, berasizlarmi? 35. Mana aka. Bo'ylari taxminan 1,25 dan 1,30 gacha keladi. Molni yaxshi, sifatiga o'rtacha darajada. Yaxshisi ham bo'ladi. Shuni savdosi bo'lyapti. Qancha bo'lar? 30 million 500. 30 million 500 gacha bozor ko'taryapti mana aka. Ana shu akam savdo qilyapti. Necha bo'lsa berib qolsin aka. Agar gapiring. Mana video. Mana. Mana. Chota echikni yangilaymizmi deymanda. Rozimisiz? 30 million 500 ming. 30 million 500 so'radingiz. 30 million 500 halol pokiza naqd chiqib pul. Rozimisiz? Shunday loyiganaga pulni oy tamom. Buyog'iga bir nima sarf ko'ramiz. Necha bo'lsa olay bir eshitay. 33 ga olsa menga non yo'q aka u molga. 31 dan siylashingizni ayting tamom. Qo'lma qo'l tutib so'rayman. Rozi bo'lib bering tamom. 31 dan siylab bering deyapti. Kelyapti, bozor 30 beryapti. million 500 akam o'zi so'radi. 31 dan siylagan joyingizni ayting. 31 dan kamiga so'rayapti. Bering aka, nima deb chiqar aka, nima deb yozsa chiqar. Sahrodagi bo'ron aka. Loydagi bozor. Yo'q, sahrodagi bo'ron qilmang. Loy jangi. Bozordagi bo'ron, borzordagi bo'ron. Yo loy jangi qilaymi aka? O'zi loy jangi qilyapti. 3 oygalar loy tugaguncha loy jangi deyapti. Ha, aka. Charchama, charchama. Zo'r aka, mayli. Aka savdosi bo'lyapti. Qanchagacha so'rayapsizlar? 26 million 500 gacha savdosi bo'lyapti. Mana aka, 26 million 500 gacha savdosi bo'lyapti. Gap bo'lishi mumkin emas. Orqalarini ham ko'rsatib o'tay. Ha. Qaysiga savdo ketyapti? Aka etikni yangilaymizmi? 200 ming, 300 ming pulicha tortishyapti aka endi. Qanchaga? 25 million aka so'rayapti mana qizil. Mana shu qizilda 25 million 300 ming berdi o'tiribdi. 20 300 ming so'm pul qoldi. 300 ming so'm pul bor orasida. Aka berib yuboring bo'lmasam. Kamroq bo'lyapti. 100 bo'lib yozib qo'ying. Yo'q, 100 ming bunday. Agar o'sha pulni 100 ming so'm pul, 200 ming pul ziyon bo'lib. Gap bo'lishi mumkin emas akalar. Bozorda real savdolar. Men aytyapman sizga, agar shu molda siz ziyon qilsangiz, kelasiz, bu 200 ming, 100 ming qilmay. 25 million top toza nima deysiz? Aytdim sizga. Bo'ldi, 25 million. Aytdim sizga. Bering amak, kamini xudo to'ldirsin. Gap olmayapsiz. Bir marta Gaplashimiz yo'q. Ular bo'lgan halollik bo'lsin, tosh tarozi beradi, hurmati. Aytganga o, agar shu 230 kilo Jasur akadan bitta mashina xabar bir qo'limiz aka shunda Qilmasa uka. Bitguncha boshqa mollardan ko'rib turaylik, bo'lmasam ko'p vaqtlaringizni olib qo'ymaylik. Videolarni qiziq qiziq olishga harakat qilyapman, qo'ldan kelganicha loyga botib bo'lsa ham. Faqatgina поддержка da bo'lasizlar. Aka, qancha qildi bozor? 25 million 500 gacha ko'tardi bozor. Bo'ylari taxminan 1.30 lar kelib qoladi. Tirik vazniga 350 lar bormi aka? 400 shu atrofi bilan. Mana. Yaxshi akalar, yomon emas. Mesni buqalar. Zo'r. Keyingilariga, xo'p. Aka, ho'kizcha qancha bo'pti? 23,5 million kami. 23 million 500 kami bor. Nechi pulga bordi? 21,5. 21 million 500 gacha bordi mana. Savdosi realni. Yeb ichishda sog'lig'i zo'r. Hali tish ham buzmagan bo'lsa kerak, ha? Yo'q, hali. Hali tish buzmagan. Yaxshi. Bitta orqa tomonlarni ham aylanaylikchi. Ha, jonivor. Aka, savdoni bersin. Mana shuni ham savdosi bo'lyapti. Qanchaga so'radingiz akalar? Bu tekin uka. Tekin? Egasi mana. Ayt narxini. Aka, 21 million deyapti. 19 so'rayapsiz, ha? 21 aytilishi. Zo'r. Bismillahirrohmanirrohim. Ketdik mana aka. Zo'r aka, charchamas. Qurilishda savdo qilaylik. Tog'a, nechi pulga bordi bu? 200 kam 20 million. 200 kam 20 million so'm, 19 million 800 ming. Shishtirsan ekan. Ho'kizchani bo'yi 1,20 lar kelib qoladi maniki. 19 million 800 ming so'mga so'ralgan. Mana bular ham yomon emas ekan. Sifatlari yaxshi. Eti badani tozasidan. Qancha ekan aka narxi? 45 deyapmiz aka. Bir joyga 45 million so'm aytilishi 22 million 500 dan to'g'ri keladi. Bozor nima deyapti? 41 million 500 gacha bozor so'rayapti. 40 million so'rayapti. 40 milliondan, 20 milliondan har biri. 20 dan bermaysizmi aka? Aka, kam bo'ladi aka. Kamini xudo to'lasin aka. Nomer aytamizmi? Yo'q aka. Bozorda sotamiz, ha? Pishib qoldi savdosi. Nasib bo'lsa. Nasib aka, xudo xohlasa. Xo'p, akajonlar. Ikki mag'iz. Mana bularmi? Ha, egalari. O, aka. Mikki Mauschalar. Aytilyapti. 30 dan aytilishi. Bozorchi. Bozor 75 million so'rayapti uchtasini. 80 million. 80 million. Egasini ham oling, egasi mana aka. 88 lik nomeri. 88 lik. 085 085 0595. 0595. Yaxshi akalar, mana. Endi nari tomonga bir amallab o'tib olsak, mana bularni 40 millionga savdosi bo'lgan. Shuni bitta sherigi bor ekan, 25 millionga sotibdi. Mikki Mauschalar. Ko'p mollarni savdosi pishib qoldi deyarli. Ertalabdan boshlanadi bozor. Aka, nechi pulga bordi? Salom alaykum. 20 million. 20 million bozor qilyapti. Ha? Bozor 20 million so'm savdo. Shu atrofi bilan 19 million 500 dan 19 800, 19 700 hamma har xil. Orqalarni bitta tomosha qiling. Mana. Xo'p. Mana bu ham savdo bo'lyapti. Aka, qanchaga bordi? 27 aytilishi. Amak qanchaga so'radingiz? 23 million 200 gacha so'rabdi. 23 million 200. 27 million so'm aytilish bahosi bo'lyapti. Mollar zo'r haqiqatdan. Bismillahirrohmanirrohim. Mana shunda ham savdo ketyapti. Akalar, nima so'rayapsizlar? Orqalarni tomosha qildiring. Mana. Bu sal pastroq ekan, narigisi balandroq. Lekin oldi ham, orqasi ham bir xil ekan. Sifatlari yaxshi. Tog'a, nima so'rayapsizlar? 21,5. 21,5 so'rayapti. Qaysi birini? Kattasini, ha? Burası 23 milyon. Bunisi 23 million. Burası 21,5 milyon. 21,5 so'rayapti bozor. Men mana buni kattaroqmi debman. Bu semizroq ekanda. Semizrog'i, go'shtlirog'i. 23 million bozor so'rayapti. Biri 30 kelami? Kelib qoladi, ha? Biri 30lar keladi. Ha, anchagina kiloga ham og'ir keladi. 400 dan ziyodroqmi deyman, ha? Zo'r. Assalomu alaykum. Hammaga hormang. Chorvaga baraka. Qanchaga bordi? 18 so'rayapti. 18 yarim. 18 million 500 bozor savdo qilgani. Yoshlari 1,5 dan o'tib qoldi. 2 yosh bo'lgan. 2 yosh bo'lyapti. Ikkita kuragi bor. Zo'r. Bo'ylari taxminan 1,25 lar kelib qoladi. Shu atrofida. Ha, bu orqasi zo'r ekan, mana buni ham, qorachasi. Mana. Aka, nechi pulga bordi bu? 26. 26 aytilishi. Bozorchi 22,5 ga bermadi. 22 million 500 ga bermadingiz. Zo'r. Sifatlari yaxshi ekan lekin yomon emas. Mana. Oho. Aka qancha ekan bu? 24 million kami bor. Bozor nima so'radi aka? 21,5 gacha savdo qilyapti. Mana, yeb ichishi garantiya, sog'ligi zo'r. Zo'r. Eti badani tozasidan, ha? Bitta qo'tirchasi bor ekan. Necha bor? Nomerlar ayting. 93 93lik 333 333 01 36. 0136. Astaroq tog'a. Mayli charchamangizlar. Ha, go'dakkina, sen bir shahar faxrida tug'ilsang bo'lmaydimi? Aka. O'qituvchilarning zo'rlari bo'lgan ekan. Sifatlari chiroyli chiroyli. Olib boqishga tayyor variantlardan. Bo'ldi aka, olamiz hozir. Akamiz lekin nech puldan ekan ho'kizlar? 22dan. Tarafdan o'zlari 22 million so'mdan aytilish baholari. Savdosi borganini ayting. 18,5 dan so'rayapti. 18 million 500 dan so'rayapti. Shu kattarog'ini ham, ha? Bularnichi? Ularda ham shunday. Bular ham bir xil rangda, narxda. 18,5 dan so'rayapti bir joyga mana. Yaxshi. Sizga Mana aka. Mana buni ham sifati yaxshi. Hamma 20,5 million olganman. Qanday to'g'ri kelaman? Ya to'g'ri kelmayapti. Man sizni tushunyapman. Xaridor tushunmasam. Endi men gapiryapman. Man o'zi 20,5, 21 million 18,5 bo'lgan. Qancha so'radi aka? Bularnimi? Ha. Bularni 38,5 so'radim ikkalasini. Mana bu Ikkalasi. 38,5 so'radim. Birinchi, ikkinchi 38 million. 40 million berildi deyapti. 38,5 so'rayapti. 38 million 500 savdosi bo'ldi. Aka 40 million so'm so'rayapti, ha? Bering deyapsiz. 38,5 million so'rayapti. 38,5 mana. Zo'r. Aka, baraka toping. Aka, o'zi gapirayotganim yo'q. Mana o'zi gapirdi. Gap boshqa gap. Ha, jonivor. Voy aka, baraka topasiz. Aka, nomer aytamizmi? Nomer aytamizmi? Mayli, o'zi Ayting. 94lik 475 475 86 86 00 ha? Zo'r mana. Ma'qul kelsa gaplashaveramiz. Qanchaga bordi mana shu? Qaysi? Birinchisi Birinchisi 16,5 aka. 16,5 so'rayapti, ha, bozor. Bu ikkovi 38,5 deyapti. Ikkalasi 38,5 so'rayapti, narxi birinchi boshdagilar. Mollar kuchli mollar ko'ravering. Ko'rib o'tiribman. Voy aka. Zo'r akalar, charchamangizlar. Bu safarga katta rezin etik kiyib kelaman. Oho. Mayda mollarga o'tamiz bo'lmasa. Qadrishga uchun hammaga rahmat. Qancha so'radingiz aka mana shuni? 20 million so'm aytilish bahosi. Bozorchi aka qanchaga bordi? Bozor 18 million 300 so'rayapti, deyapti, 200 ga 18. 18 million 300 so'radi, 200 ga ham 18 bo'lyapti hozir, ha? Mana hamma topganini so'rayapti endi akalar bozorda. Orqalarini ham bitta ko'rsatib yuboray, faqat siz like bosib turasizlar. Yo, boshqa ekan bu. Ha, mana bunisi. Yo, bismillah. Shundoq o'tsam hozir tiqilib qolaman ekan. Mana aka. Zo'r akalar. Ha, sifatlari yaxshi. Samarqand paxtachi Kalin mol bozorida 27 yanvar 2026 yil sanasi bilan. Aytilishi 30 million so'm bo'lyapti. Bozor qancha qildi aka? 25 million 300 gacha bor. 25 million 300 gacha so'radi bozor mana. Ko'k rangga qiziqqan insonlar uchun mana aka. 15 litr suvga garantiya kafolati bilan. Bolasi nima edi? Ho'kizcha mana aka. Nechinchi qoringa? 4-chi. To'rtinchi qoringa mana aka bolasi ho'kizcha. 15 litr sutiga garantiya ekan. Hammaga alangalik assalomu alaykum. Sahrodagi bo'ronni kanalini kuzatuvchilari, YouTube ishqibozlari. Nasib bo'lsa sigir tepib yubormasdan bitta layk bosib, подписка tashlab qo'yavering. Samarqandni paxtachi Kalin seshanba mol bozoridagi 27-yanvar sanasi bilan narx-navolarni nasib bo'lsa chiroyli qilib yoritib beraman. Ona bola sigirlar bilan ko'pchilik video qilib olganim yo'q edim, lekin mana bugunga nasib qilgan ekan. Sizlar uchun faqatgina поддержка bo'ladi. Bir donadan. Bo'lmasam akalar bir qator hozir ko'rib o'tamiz narx-navolari ma'qul kelganlarini, telefon nomerlarini albatta qo'yib beraman. Aloqaga chiqib bog'lansanglar bo'laveradi. Hozir bo'lmasam bir qator narsa bo'lsa, yangi tug'ilgan sifati yaxshilaridan ham boshlayveramiz. Aka, sizdan ham nechi bo'lyapmiz? 40 million aytilishi kami bor. Qaysi bola buniki? Mana ho'kizchami? Ona uchun ikkalasi ham, ha? Buniki mana onasi. Shundan boshladik, qancha deyapsiz buni? 37 aytilishi, 33 million so'mga bozor so'rayapti. Nechta sut beradi? 12 ta sutiga garantiyasi bor ekan. Zo'r. Buchi aka, qancha sut beradi? 13-14 litr, tomog'iga qarasa 15 tagacha ham berar ekan. Idishlarga bitta e'tibor qiling. Mollar haqiqatdan ham manaki idish kosalari haqiqatda baquvvat ekan. Sigirmisan, sigir? Aka, nechi pul savdosi bo'ldi? 37 so'radim bozor. Kamini qilib berasizmi? So'rab o'tirib 37. Telefon nomer qo'yamiz. 93lik. 93lik. 823. 823. 33 93. 33 93. Ma'qul kelsa gaplashamiz. Keyingisiga mana shu tog'onni sigirini ko'raylik. 12 ta sutiga garantiya ekan. Tushovlari bo'lmasa tepmas. Tog'a tepmaydi, ha? Yo'q. Hech qanaqa muammo. Hech qanday muammosi yo'q. Bolasi 10 hozir. Buni 33 so'rayapti. Naqdni oldin suv bo'ladi. 3 million qoldi. 33 so'radida bozor. Buni 33 so'rayapti. Boshqasini 31 ga sotdim. Sherigini 31 ga sotdingiz. Yaxshi. O'zini gapirtiring, o'zini gapirtiring. Ikkinchi qora. O'zini gapirtiring. Ha, tog'am o'zi trendda. Nechi pulga beryapsiz? 33 ga bermadim. Diye. Ha. Katta kelishayotgan joylari ham bormi? Qancha? Kelishamiz. Hozir xotinlar bilan kelishamiz. 7 ga 7 ta. Aka, qanchaga sotildi? 19 millionga baraka bo'ldi. Ona bola sal kichikroq. Aka, oldingizmi? Qanchaga? 7 7 millionga oldim. Zo'r. Tog'a, umringiz uzoq bo'lsin, charchamang. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Ketdik. Egalari kim ekan buni? Ha, akalardan bo'ldi. Aka, assalomu alaykum, hormatsizlar. Qancha bo'lyapti aka? 30 million aytilishi. Nechtasi bor? 15 ta bor. 15 ta bor, ha? Ha. Bitta aylanib tomosha qiling molni haqiqatdan sifatini. Eti boshi yaxshi, badani toza. Qizil sigirlar. Aka, bola xunojinmi? Xunojincha. Bola xunojin. Aka, qanchaga bordi bu? 28 ga so'radi. Ikkinchi qorinmi, uchmi? Uchinchi qorin. 4-5 pul ketmasa. Yaxshi aka, savdo bersin. Aytganingizda shuncha ko'rmaganlar. Qaysini so'rasiz aka? Qanchaga? 24 600 000 aka. 24 600 000 ga so'rayapti ekan. Bolasi 30cha. Olsa maylimi o'zlaringizmi? Barakami? Bolasi 30cha. Onasiga to'ydirsangiz ham nasib bo'lsa, o'zi ham badani yaxshi ekan. Onasini соска ni qarang, соска ni. Oh de. Bozorda bo'layotgan реальный savdo mana. Sutiga kelsa, ertadan oqshom bir 7 litrlar bersa kerak. Taxminan, bo'lmasam 6 tami, 8 tami, 10 ta atrofi bilan endi sog'ib qo'ysak bilamiz. Yaxshi. Sigirda dalmatinlari bor ekan maniki. Qancha ekan aka narxi? 30 million so'm aytilishi. Bolog'i najimmi? Ho'kizcha. Nechinchi bolasi? To'rtinchi bolasi. Qanchaga bordi aka savdo? 28 ga bozor so'radi. 10 ta sut beraman. Beradi, 10 ta. Ha. Ha, jonivor. Hammalari. Yaxshi. Bugun katta mollar sal kamroq bo'ladi. Aka nechi pulga bordi? 26 ga. Mana shuni onasi? Onasi shumi? 26 million so'mga bordi. Mana. Bolasi 16mi? 16. Aka nechinchi bola bu? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Nechta suti bormi? 13 ta. 13 ta suti bormi? Kichkina bo'lsa ham omon ekan-ku. 13 litr sut bor ekan. Nomer beramizmi? Nomer. Nomer yozing: 93lik. 93lik. 119. 119. 88 15. 88 15. Qayerdaki aka mol? Bu Kalininki. Kalinin shu yerda? Shu yerdiki. Shu yerdaki. Yaxshi. Aka qanchaga oldi? Sotilyaptimi? Qancha ekan puli? 40 million kami bor. Ho'kizchami aka bolasi? Nechinchi qorin ekan? Uchinchi qorin. Qanchaga bordi aka savdosi? 34 million so'radi. Yaxshi. Nomer qo'yasizmi? Aytasiz. 91lik. 91lik. 974. 974. 74 94. 74 94. Доставка si ham ichiga. Доставка ham qilib berasiz. Доставка ham qilib beramiz. Zo'r. Qayerda mol aka? Navoiy nima? Navoiy. Zo'r aka. Доставка si ichiga, o'sha kelishilgan pulni ichiga доставка. Bo'ladi. Kelishilgan summani ichida доставка qilib beraman deyapti. Ana shu ham savdo bo'lyapti. Ona bola. Akalar qanchaga boryapti? Qanchaga boryapti? 13 million 300 so'rayapti. 13 million 300 ha? Zo'r. 13,5 million. Bolasi bormi? O'zimi? Bo'g'oz ha? 13 million 300 ga so'rayapti. Bo'g'oz g'unodi. Sigirlar orasi qanday? Bo'g'oz kirib qolibdi. Voy. Buni kim deyman ha bolasi? Egasi yo'q, ushlab hozir keladi. Ha. Simentaldachi aka. Sizdan emasmi aka? Sizdanmi aka? Kimdan ekan bu? Tog'a sizdanmi? Qancha so'rayapmiz buni? Buni 45 so'rayapti. 45 aytyapsiz. Ha. Qancha sut beradi ekani? 10 ta sut beradi. Satilga tushishi 10 ta, ha? Bolasi o'tticha. Nechinchi qoringa? Ikkinchi bola. Ikkinchi qoringa. Sigir haqiqatda zo'r ekan, ha, lekin. Yeb ichishi, sog'liqlari garantiya bilan maniki. Qanchaga bordingiz aka savdo? 42 million. 42 million bo'lsa qo'ying. Zo'r. Nomer aytamizmi? Nomeringizni Ha, yo'q. ayting. 93. 93lik 137 32. 132 84 84 64. Yaxshi. Bu hammi? Bu qanchaga bordi? Qanchaga bordi aka bu? Buni 38 so'rayapti. 38 so'rayapti. Buni bolasi qaysi? Buni bolasi mana. Ana shu. Hozircha. 15 ta sutga beradi. 15 taga kafolat. Yeb ichishi, sog'lig'i garantiya bilan. Albatta, ikkinchi qorin tug'ishi 4 tish bo'lgan. Ikkinchi qorin 4 tish bo'lgan. Zo'r. Nechi pul bo'lsa beramiz buni? Barobar 40 bo'lsa beramiz. Sigir haqiqatda zo'r. Bilmam, qarang, 15 litr sutiga garantiya bor deyapti. Zo'r akajonlar. Nasib qilsin hammaga ham mana shunaqa mollarni eng zo'r asllarni boqish, mashalloh. Layk bosib, do'stlaringizga borib, ko'proq odamga поделиться qiling. Nasib bo'lsa, kanalimizni qo'llab-quvvatlash tursanglar, mana shu loy balchiqdagi mehnatimizga uchun layk bosib qo'ysanglar, juda ham xursand bo'lamiz. Aka, necha pul so'rayapsiz buni? 33 million so'm. Bolasi mana shu, 16-chi. Ha, umi bolasi. Nechta sutiga kafolat bor? 12 ta sutga beraman. 12 litr sutiga. Nechinchi qorin? Uchinchi qorin. Uchinchi qorin. Qanchaga bordi bozorda savdo? 33 million so'rayapti. 33 million? Kam bor deyapti. Bozor 33 qilyapti, aytilishi 40 million kami bor ekan. Nomeringiz necha? 99. 99lik. 193 193 82 26. 82 26. Kelsa gaplashib aloqaga chiqaman. Bugun bozorga kelib mayda mol narxlarini tanishtirmasam, menimcha ko'pchilik mendan xafa bo'lib qolishadi. Nasib bo'lsa, ko'ramiz narx mollarni bir qatordan. Qanchaga boryapti akalar? 10 million 300. 10 million 300. O'chi 10 million 350. 10 million 350. 10 million 400. 10 million 400. O'chi 12 million so'mga. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sahrodagi Bo'ron kanalining obunachilari, Bo'ron obunachilarimiz. Xudo xohlasa, haftani seshanba kuni Samarqand Paxtachi tumani 27-yanvar 2026-yil sanasi bilan narx-navolarni seriyasini boshladik, xudo xohlasa. Bo'ladi. Nasib bo'lsa ko'ramiz. Bir odam layk bosib qo'llab-quvvatlab tursangizlar, sifatli roliklar faqatgina bizlardan bo'ladi. Aka, nomerni ham ayting. Nomeringizni ham ayting. 94lik 94lik 330 330 74 78. 74 78. Mana aka bir trendga chiqarasiz. Akanikimi? Zo'r aka. Og'a, narxlar qanday? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 21 so'rayapti. Ikkalasini bir joyga 21 bozor qilyapti. Mana. Bo'ldi. O'zingiz qancha aytyapsiz? 22 bo'lsa beradi. 22 bo'lsa berasiz mana bozorda. Zo'r. Nima deymiz narxlarga? Bo'ladi. Bo'ladi, ha? Yaxshi. zo'r O'tgan hafta qimmatlab ketdi. Bu haftachi? Hafta tashlagan ekan. Sal tashadi, ha? Ozroq tashadi. Tog'am bir bozordan bemalol kuzatib turaveringizlar. Ha, kelishtirib beramiz. Yaxshi. Savdo bo'lyapti. Savdo qaysini savdo bo'lyapti? Mana. Anaki, ana shuni savdo bo'lyapti. Egasini Meni ham chiqarib yuborasanmi? Ha, qo'yamiz. Qanchaga bordi bu savdosi? Qaysi? Ha, buni. 9,5 million so'rayapti. 9,5 million so'rayapti. Ha, ertaga chiqaravermang, ha, bir vaqt chiqavergan. Sen meni chiqaraversin mayli. Men roziman. Men chiqaman deb borasan. Ha. Nima so'ra aka bozor? Bozor 9 million 300 so'rayapti. 9 million 300 gacha savdo bo'ldi. 1 metr keladi, ha? Ha, bir metr ziyod. 1 metr ziyodroq kelishmaysizlar. Tochnisi birda, lekin Qo'shsangiz beraman, tamom. 9 ga qo'shsang, 9ga qo'shsam qo'shsa beraman deyapti. Bo'lsa senga aytdim. 10 million 200 ber. Ha. Qanchaga bor tog'a? Rasmga olma bizlarni, anaqa. Ha, molingizni olaman. Odashini o'tgan. Ha. Bozor qancha qildi? 10 million so'rayapti. 10 million so'rayapsiz, ha? 10 millionga berilmayotgan joyidan. 10 million 200 bo'lsa deyapti. 200 ming so'm pul qoldi oralaringizda. Arra qilish kerak aka. Manga Ha. Lekin qo'shishga yurak bo'lmayapti deng. Yaxshi. Orqalarni ham bitta ko'rsatib qo'yay. Munojinchami bu? Munojin ekan. Qanchaga bordi akalar? 9,5. Ertalab 10 million so'ragan ekan. Nechi pul sotildi bu? Voy. Tog'ani ishi menikidan ham zaril ekan. Kamerani oldidan o'tib ketaveramiz. Qaysidan boshlaymiz? Nechi pul bo'lyapti? 11 million aytilishi. Bozor nima so'radi? Bozor. Bozor hali so'ragan 12 da o'tiribmiz. 12 million aytilishi. Ha, ro'baro qimmatlab boryapti-ku bu. Sort boshqa sortda bu Lumen. Ha, Limuzin zot ekan. Limuzin 200 so'rayapti. Kulib turing. Realniy bozorda savdosi 10 million 200 gacha so'radi, ha? 10,5 bo'lsa beraver. 10,5 bo'lsa ketdi. Nomerni ham ayting. Nomeringizni ham ayting. 90 4lik 94lik 238 238 98 98 88 mana aka. Munojimmi? Limuzin parola. Agar o'qishga bo'lsa 8 Ho'kiz bo'lsa qimmatroq ketadi ekan. Akalar nechi puldan ekan? 9 million so'radi, 9,5 so'radi, 8 million so'radi. Bu balandroq ekan, lekin sal ozg'inroq ekan. Shundoq hisobiga. Eng semizi o'rtadagisi, ha? Bo'ylari mana buniki 1.15, 1.10, 1.5 taxminan. Shu atrofida keladigan mana Unojimmi hammasi? Hammasi unojim. Toza 10 million. Yaxshi. Qancha ekan aka? 10 million. 10 million. Unojimmi? O'qishami? Tak. 90 plyusida. Bozor nima qildi aka? 9 qildimi? Mayda mol qimmati, ha? Ha, bozor 9 million qilibdi shu kun. Bir tuyagan bozorcha. Ha. Zo'r. Yaxshi. Bular qancha ekan aka? 10,5 so'rayapti aka. Bozor 10,5 so'rayapti, ha? Yaxshi. Ho'kizchami bu ham? Ha. Qimmat ey aka, ha? Nechi puldan ekan aka? 12,5dan kami. 12,5 dan kami bor. Ko'rmayapmiz, qanday ko'rsak bo'ladi bu kanalni. Sahrodagi bo'ron. Sahrodagi bo'ron. Sahrodagi bo'ron, Sahrodagi bo'ron. sahrodagi bo'ron. Bag'doyda bag'da aka. Ho'kizchami aka hammasi? Borganini ayting savdoni. 11 million 500 dan bozor so'rayapti ekan. Mayda mollardagi narxlar shunaqa. Qaysi mollar? Mana. Talablarga bir Qo'yda. Aka, bu qanchaga bordi? 13 so'rayapti aka. Bozor 13 millionga so'rayapti. Ho'kizcha. Ko'nglingiz nechi? 3,5 bo'lsa ketdi. 13,5 bo'lsa Ketdi. 13 dan o'tib bermaysizmi? Yo'q, 13 ga bermayman. Nomer aytamiz a? Yo'q, Shart emasmi? Ha, jonivor. O'suvchi molda hali. Endi tomoni ro'baroy maydalashamiz. Aka, ho'kizchami bular? Qanchadan? Nech puldan? Bular 12 dan kam bo'ladi. 12 milliondan kami bor. 1 metrlik ho'kizchalar mana. Yomon qimmat ekan. Aka, bozor qanchadan bo'ladi buni? Bozor 2 o'l 21 bilan so'rayapti. 21 so'radi. 10 million 500 dan. Mayda mol pul bo'pti. Tog'a, ho'kizchalar qancha ekan? 12,5 dan aytilishi. Hammasi ho'kizchami? 11 million so'rayapti, ha? 10,5. 3,5. Birinchidan 13 so'rami? 3,5 so'radi. 13, narigi boshlagan 13,5 so'radi. Bular 11 dan so'radi. Bularni 11 milliondan so'rabdi. Taxminan aytaman, bo'ylari 1 metrdan pasti yo'q. Eng balanti 1.10 gacha. Mana bular 1.5 atrofi bilan bo'lsa, mana bular 1.7, 1.8 shunday keladi. Qimmat yomon mayda mollar. Hozir sigirni sizlarga sha'ni. Mana buzoqchalar ko'rikchi. Aka, qancha ekan bular bu? 10 milliondan kami. 10 milliondanmi? Ha. Undan kami bor. To'rttalasi ham. To'rtta o'yin. To'rtta bir joy bo'lsa 83 dan beramiz. 8 million 300 dan berasiz. Ha. Qimmat emasmi aka? Ko'tara bo'lsa, yo'q, 84 dan ham so'ravdi, berganmiz. 8 million 400. Hammasi ho'kizchami? Bari o'ttiz. Bari ho'kizcha. Ya. Aka, qancha bo'lyapti ho'kizchalar? Bir boshdan keyincha 12,5 deyapmiz. 12,5. Bozorchi Bozor 11,5. Hech nima yo'qotmaysizlar. Buchi oqchasi. Sal kattarog'i mana shu biri 10 dan keladi. Lekin ozroq qo'tir bosib qoldi. Yo'q. Qo'tir yo'qadimi, yo'qmaydimi, nima deysizlar? Kommentariyada yozinglarchi, tushunadiganlar bo'lsa, menimcha moldan molga yuqsa kerak. Adashmasam odamga ham yuqsa kerak. Tamoman qo'tir bo'laveradi. Yo'qoladi. Aka, qanchaga bordi bu? Necha pulga bordi? Buni aka 9 so'rayapti. Bozor 9 so'rayapti. Ha, bo'ylarini taxminan uncha olmoqchi bo'lganlar. Sheriklarnichi? Buni 10 so'rayapti. Buni 8 so'rayapti. 9 million 200 so'rayapti. Mana bu katta sariqchasini 10 million so'rayapti ekan. 28 molga pul olmagan. Yaxshi, mayda o'quvchilardan narxlar shunaqa. Shunday. Akalar, qo'y bozorga o'tamiz bo'lmasam, podдержкаdan hamma uchun kattakon rahmat. Lay bosib qo'yganlarga keyingi safar nasib bo'lsa bundan ham qiziqarli chiroyli mollarni qo'yib yuboramiz. Qo'y savdo bo'lyaptimi aka? Biza sen shu kuni videoga olmaydi. Nima deb chiqadi? Ha, bugun tov beraman aka. Bugun to'g'ri berma. Hozir so'ra, nechi pul so'rayapsan buni? 3 million 800 so'rayapsiz, ha? Olchin aka so'rayapti. Lochin aka? Olchin. Olchin aka. Qo'chqormi bu? Qo'chqor 3 million 800 ming so'mga so'rayapti. Olchin aka nima deysiz? Ko'ngil uryaptimi, yo'qmi? Bering Olchin aka. Yo'q, men so'rayapman. Do'stim ekan bitta chiroyli bola. Olchin aka bering, yaxshi bo'ladi. Qayerdan topib? Ha, shunday. Ha, nima o'z bu? Sahrodagi bo'ron. Sahroda bo'ron o'z. Olchin. Hammaga Hammaga omad. Keling, yangi yillarimiz mana. Yangi yil o'tib ketdi. Yangi o'tib ketdimi? Bahor. Navro'z ham yangi yil. Navro'z Har deng. kuni yangi yil. Va yangi yil nima? Shunday, shunday. Sahroda olib boramidi? Shunday aka. Ha, sahroda olib boraman. Bo'pti. Omad aka, charchamang. Maza qilaman shunaqa. Akalar, kayfiyat ko'tarilgan bo'lsa, layk bosib qo'yamiz. Ko'pchilik egizchi qo'ylarga qiziqadi, lekin mana shirbozlar ham bor ekan. Bir qator narxlarni ko'rib ketdik. Nechi puldan ekan, aka? 3 milliondan aytilishi kami bor shirbozchalar. Mana aka. Sifatlari yaxshi. Ikkalasi ham urg'ochi. Aka, bozor nima so'ra? 52 so'rayapti. 5 million 200 bir joyga. 2 million 600 dan. Instagram. Yaxshi. YouTube, aka. YouTube прямой эфир mi? Yo'q. Yo'q. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz Sahrodagi Bo'ron kanali obunachilari. Nasib bo'lsa, YouTube ishqibozlari uchun bugun Samarqandni paxtachi Kalin seshanba chuqur mol bozoridan video syomkalarimizni boshlaymiz. Mehnatimizni munosib baholaysizlar, videoga albatta bir donadan layklarni bosib qoldirsangizlar, mana shu nima loydagi, balchiqdagi videolarga nasib bo'lsa поддержка bo'ladi. Obuna bo'lib qo'ysangiz, bizlardan doim yangi videolar chiqib boradi. Bo'lmasam boshladik. Sahrodagi bo'ron. Sahrodagi bo'ron, aka. Egizchilar bormi? Yakkadan, ha? Ona bolalar qancha bo'lyapti? Aka, qanchadan bo'lyapti? 7,5 million so'm. Urg'ochimi bolasi? Mana bolasi qo'chqorcha. Mana bilinib turibdi. Nargis urg'ochi, ha? Mana aka. Bo'ladimi? Qiling, aka, savdoni. 10 million 600 ming so'm. Bo'lsa ketsin. Aka, nechtani olyapsiz? Ikkitasi. Qancha so'radingiz? 10 million 600 ming. 10 million 600 so'radingiz. Mana shu ikkalasi, ha? 10 million 600 ming. 5 million 300 ming so'mdan to'g'ri kelyapti. Aytilishi 7 milliondan bo'lyapti. Mana bu ham zo'r ekan. Qarang, qarang. Torta tort boshlandi mana aka. Aka, nechi pul so'rayapti ko'nglingiz? Shu aytib o'tdim. 10 million 600 so'rayapti, 11 million so'rayapti. 10 million 600 aka so'rayapti. 11 million ega so'rayapti. 400 ming pul qoldi orada. Ya 100 ming pul bergansiz aka, 10 million 500 ga berdim. Gapim gap. Bolasi qo'chqormi? Bitta qo'chqor, bitta urg'och. Bitsa olamiz, akalar, bo'lmasam dashni davom etamiz. Shu ikkalasi baraka bo'lyapti savdo. Aka, mana u kimdan ekan? Sizdanmi? Onasi mana shumi? Qancha so'rayapsiz? 7,5 deyapti. 7,5 aytilish. Urg'ochi ha bola? Bola urg'ochi. Bozor nima so'radi? Bozor 63 so'radi. 6 million 300. Zo'r baho qilibdi lekin. Kanal bu. Sahrodagi bo'ron. Sahrodagi bo'ron. Ha. Yaxshi. Qo'chqorchalarmi? Aka, qanchadan bo'lyapti qo'chqorlar? Aytilishi 5 milliondan. Semiz ekan ancha. Boqma qo'chqorlar aytilishi 5 milliondan. So'raganini ayting, aka. Bir joyga 8 million 800, 4 million 400 dan to'g'ri kelyapti. Bir joyga so'ragan. Donasiga. Nomer qo'yamizmi? 93lik. 93lik 886 886 97 65. 97 65. Shunday qo'chqorlar, aka, oyoqlayga nechi puldan vaznga? Привязан 75 ming. 75 mingdan. Ha, so'yib olishchi? Ha, go'shtni nechi puldan sotadi unda? 130 ming, 135 ming. Ya arzonroq so'yib oladi sotgan 5 ming 10 ming arzoniga. Shu 8 28. 128, 130 atrofida. Yaxshi. Aka, charchamang mayli. Egizchilar ko'rmadingizmi, aka, bozorda? Egizchi qo'ylar bormi o'zi? Egizchi qo'ylar tepada. Tepadami? O'zisi kerak. Ona bola egizchilar kerak. Tepada bo'ladi to'la. Tepada. Bular qancha, yakkami? Bular yakkada, ko'ryapmiz. 4,5 dan kami bor. Kami bor. Ha. Bozor nima so'radi? Bozor 7 so'rayapti. 57? 72, 72. 77 200 000. Ha, 7 200 so'rayapti. 7 200 000 so'rayapti bozor. Qo'chqorchalar. Qo'chqorchalar. 3 600 000 dan. Mana uni ham reklama qilinglar. Qancha bo'lyapti savdo? 35 so'rayapmiz mana shu qo'chqorchani. 3 500 000. 3 500 000 so'm. 8 berdi ya. 38 sahrodagi bo'ronda. Sahrodagi bo'ron. Sahrodagi cho'ponlar bizni o'ylaydi. Aka, baraka deya olasizmi? Bering, man internetga chiqarib yuboraman. Bir buyuk savdogar ketishingiz mumkin, aytib bo'lmaydi. Ha, buyuk savdogar ketishingiz ham mumkin-da. Bo'ron operatsiyasi. Rost necha pul bo'lsa tushashimiz. 37. Ha, endi bizlar ham ularni izlaydi demoqchimiz. 3 800 000 3 700 000ga tushdi aka. Shunday. Ha, endi biz sizlar uchun izlagan Bu yakkami? Yakka qo'chqorcha. Qo'chqor, ha? Uddor, yakka qo'chqorcha. Aka, anavi video bitta narsani Udarcha. Barsani muxlislari bor ekan akamiz o'zi. Visca el Barça, Visca el Kataloniya. Mana aka. Baraka deyalasizmi? Qo'y savdo bu kishi bo'ldi o'zi bu yoq injilayapti-da, girtibgina qoldi. Podpisatsiya qilib qo'yamiz. Bo'ldi aka. Ovini olib qo'yinglar mana. Masalan, yeyapsiz, haloling bo'lsin. Haqini biza yeylik. Sahrodagi Bo'ron. bo'ron operatsiyasi. Qo'ya snayperlar bilan operatsiya qiladi, shungacha otib. Yolg'on gapirib beraman. Yo'q, yolg'on gapirmagan uchun o'ylayapman. Mana. Shuradan aka, ona bolami? Yo'q, yakka. Yakkadan ha? Qancha aytyapti shirvozlar? 9 Hammasi bir joyga 9 million ha? Bir joyga 9 million. Bu yakkachi nechi puldan berasiz ular? Bular 4,5 so'rayapti. Bir joyga 4,5. Mana. 2 250 000 so'mdan donaga. 4,5 so'rayapti. 3,5. Buni yakka 3,5 so'rayapti. Yaxshi, barakasini bersin. Ona bolami? Egizmi? Yo'q, yakka urg'och. Yakka. Qancha sotildi? 5 million 400 ga sotildi. Barakasini bersin. Urg'ochimi bolasi? Urg'och. Urg'och, ha? Zo'r. Bunday. O'tib ketaylik. Bularni ham qo'y. Mana. Ha, bular siz qancha aytyapsiz? 3,5 dan kami bor. Ikkalasi? Borganini ayting aka. Savdosini borganini ayting. Savdosi qanchaga bordi deyapti. 3 200 000 so'mdan bermadi. 3 million 200 dan donaga bermadingiz. Yaxshi Mana aka. qo'zilarni ham ko'ring. Olingan. Qanchaga oldingizlar? 3,5 millionga olindi. Bir joyga 3,5 millionga oldingizlar. Bittasi qo'chqor, bittasi urg'och. Qorasi qo'chqor, ha? Shunday. Nargisi urg'ochi. Ular olingan 3,5 million. 3,5 ga olinibdi. Mana. Aka, barakasini bersin. Bu ona bolani oldingiz, ha? Ona bolani ham. 5 million 400 ga bo'ldi. Buni bolasimi? Urg'och. Urg'ochi. Sifati zo'r ekan lekin. Qanaqa mol olish bilar ekansiz, ha? Narxlariga nima deymiz? Bunga Narxlar nima deymiz? narxlar yaxshi. Yaxshi. Olsa ham bo'ladi, sotsa ham bo'ladi. Katta qo'chqorlar nechi puldan ekan? Olingan shekilli bu katta qo'chqorlar mana. Salom alaykum. Sherda aka. Charchamayapsizmi? Aka, uloqcha qancha bo'ldi? Aytyapti u. Nechi puldan? 11,5. 1 million 150 dan sotilmay qaytyapti. Sahrodagi bo'ron aka. Sahrodagi bo'ron. Instagramda, YouTube'da. YouTube'da. Aka, nechi puldan sotildi? Qaytdi, qaytdi. Qaytdi, ha? Yaxshi, akajonlar, nasib bo'lsa davom etamiz. Yigit so'zi singuncha eshikni beli sinsin deydi mana. Egizchilar. Aka, yakkami bu? Yo'q, ona bola aka. Ona bola egizmi? Yo'q. Yakka. Aka, nechi puldan ketdi bu? Nima deydi to'g'ri? Kecha buzibdi qayta. Egizchi qo'ylardan kerak. Egizchi qo'ylardan bormi? Aka, egizchilar bormi? Yo'q. Yakkami? Qancha ekan bular? 7,5dan deyapmiz. 7,5dan aytilishi kami bor. Bozor nima so'radi? Bozor 6,5dan so'radi. 6,5dan so'radi. Nechtasini bolasi urg'ochi? Qo'chqor 3 oy. 3 oy ham qo'chqor, ha? Urg'ochisi yo'q bolasi. Bu sariqcha qancha, yakkami? Qancha deyapsiz? 3 200 000 aytilishi. Chirvozcha. Yaxshi, buyursin. Bozor nima so'radi buni? 28 so'radi. 2 800 000 so'radi. Yaxshi, mayli, charchamangizlar. Yo, aytib parti kasb olsam. Aka, qo'ylar qancha bo'libdi? Qo'ylar? Bu yog'iga birov ishlab turib ketdi dedim. Tashqari chiqib. Ha. Zo'r, aka. Echkilar bor bu yerda. Mutakadan chiqdi. Uloqchalar qancha bo'lyapti ekan? Salom alaykum. Yoshlar ham bir tushib ketdi. 1,5 milliondan deyapti. 1,5dan aytilishi. Aytilishi. Savdochi? Savdo endi bo'lyapti. Endi 12dan bo'lsa beramiz. 1 200 000dan berasiz. 11dan so'ra. Endi Bir jazmangan million bir bo'lsa, yuzdan so'radi. Jazmangan bo'lsa 1 million ham beraman. Beradi. Beradi. Ha? Ha, yaxshi. Dunyo chiqdi. Ha, Shu. Ha? shu. Allamchi emasmi? Yo'q, qaynog'am meni. Bular qancha ekan? 11dan bo'ladi. 1 100 000dan, ha? 1 100 000 so'mdan mana. Uloqchalar. Urg'ochi hammasi. Yo'q, bunisi Mana bu urg'ochi, bunisi erkak. Egizchi qo'ylar ko'rmaysizlarmi? Bolasi egiz. Yo'q, ha? Ko'p yakka ko'p ekanda. Aka, charchamang. Ona bola nechi pul ekan, tog'a? Echki? 2,5. 2,5 aytilishi. Bozor nima so'radi? 21. 2 100 000gacha bordi. Bolasi urg'ochi. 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 2,5 aytilishi, 2 100 000ga bozor bordi. Qancha ekan? 6 milliondan kami bor. Uchtasini bolasi qo'chqor. Bittasiniki urg'ochi. Mana bu urg'ochi. Onasi qaysi? Bu. Mana shu qizilcha. Shu yoshi kattaroq qolgan. Yosh panjimi bu? Ha, bir to'rt. To'rtta tuqqan. Chori panja. Buyog'i yosh. Ular yosh, ha? Bittadan, ikkitadan, uchtadan Shunday. shunday ham aralash. Ikki tuqqan. Uchalasi qo'chqor. Qanchadan bordi bozor? 3 million oshib so'radi. 3 milliondan 5 milliondan oshyapti. 5 milliondan bir joyga oshib so'rayapti. Nechi pul bo'lsa ketadi? Endi 7dan bo'lsa bir joyga ketadi. 5 700 000danmi? Ha, 5 million. Mayli, barakasini bersin savdoni. Akalar, egizchi qo'ylar bormi? Assalomu alaykum. Yo'qmi? Yakkalar qancha aytyapmiz? 5 milliondan, 5,5 milliondan aytilishi. Nechtadan tuqqan bular? Ikkitadan. Ikkitadan, uchtadan, ha, har xil. Yutib bo'lyapsizmi? Ha, yutib olaylik. Bir egizchi ishqibozlarim borda, akalar, shu so'raydi, shu so'raydi. Olib kelamiz, ha. Yakkalar nechi puldan berasiz? Videoda baraka beraman. Men videoda. Bering barakani. Bering barakani, bering shu yerda shu bolani. Baraka. Beshga mana shu beraman. Ina bola. O'tib bering, Yodgorjon, o'tib bering. 5 ber. 5 ber senga. 5 olasizmi? Mana. Qaysi birini savdo qilyapti? Chakkadagi, ha? Mana bunisini savdo qilyapti. Chakkadagisi. Bo'ldi, manaki. Ana shu. Telefon nomer aytamizmi, aka? Kimniki o'zi qo'ylar? Sizdanmi? 111mi? 93lik. 148 148 0488. 0488. Dastlabki bormi? Moshin bor o'zlaringizda. O'zimizda bor. Isuzu. Isuzu mana aka. Dastlabkasi ichida. Nechta desa topa olamiz. Bo'g'oz desa bo'g'oz, ina bo'lsa ina bor. Topa olamiz, ha? Ha, egizlari ham bor. Egizlari ham bor. Uyda. Uyda. Egizlar nechi puldan aytyapsiz? Uydagilar. 8,5 dan bolasi urg'ochi, Bitta qo'chqor. erkak, bitta ayol. Zo'r. Shu akani nomerini qo'ydim, aloqaga chiqaveramiz. Egizchilar bo'lsa, qiziqqanlar bozorda topolmadi egizchilar. Olmay jo'ra. Olmay, qo'y, kerak emas. Ha? Bering. Oyog'im qoqib olsa maylimi? To'g'ri kelamiz aka, shu bozorda yuribmiz-ku. Ye, assalomu alaykum, hormangizlar. Aka, ko'p bo'g'ozlarmi deyman, ha? Mana bo'g'oz bor, bitta ona bola bor. Bitta ona bola. Qolgani shirvozlar, ikkita shirvoz. Yaxshi, nechi puldan bular? Ona bolani ayting. Ona bola 6 deyapmiz. 6 milliondan aytilishi. Kam bor. Kami bor. Bularichi? Yakkami? Yakka 3 million deydi. 3 million aytilishi. 2,5 bo'lsa ketdi. Sal qo'shsa. Sal qo'shsak berasiz. Sheriklarinchi? Shunday. Bu ham shu. U ham shunday, a? Zo'r. U katta qo'ydi. Katta qo'ychi? 5,5 deyapmiz bo'g'oz. 5,5 bo'g'oz. Bozor so'radimi? Bozor so'radimi? Bozor so'rayapti. So'rayapti, a? 46 so'rayapti. 1 million 600 gacha savdo 4 million bo'ldi. 600 ming so'rayapti. Nomer 94 lik. 94 185 185 94 97. 94 97. Xatirchi Zarafshon akamizni постоянно qo'yib bo'ladi. Dastavka ham bor, moshin ham bor. Xatirchi bo'yicha yetkazib beradi. Xatirchi bo'yicha bepulga. Paxtachiga ham bepulga. Shunday. Zo'r akalar, videoni yakunlayman. Rozi bo'lasizlarmi? Like bosganlarga Alloh rozi bo'lsin. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Mana shu olacha ho'kizcha 19 million 300 ga savdosi bo'lyapti mana shuni. Siz so'rayapsizmi aka? Baraka deng. 19 million 300. Xatirchidan katta qo'rg'onga o'tdi mana aka. 20 bo'lsa qo'ying. Mana aka, akalar savdosi bo'lyapti mana shuni. Yurakchani qizartirib подписка tashlab qo'ying. Samarqand paxtachi 27-yanvar 2026-yildagi narx navolarni nasib bo'lsa tanishtirib o'tyapmiz. Bitmay turibdi lekin mana. Mana. Akalar nechi pul sotildi bu? Bilmadim, yana yigitlar. 33. Sigirni tagi zo'r ekan lekin gap bo'lishi mumkin emas. Aka 33 deydi. 33 dedimi? 33 million so'm. Zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Aka qanchaga oldingiz? 36 millionga buyursin, bolasi ho'kizcha. Yurakchani qizartirib подписка ko'rib qo'ying Samarqand paxtachi mol bozoridan. Narxlar qanday akalar? Buzovchani qancha oldingizlar? 6 million 600 bo'ldi. 6 million 600 bo'ldi. Dehqon oldi. Mana tog'amiz olibdi ekan. 6 million 600 bo'ldi. Barakasini bersin. Qaysi kanalga qo'yibsiz? Sahrodagi bo'ron. Ha?